Qadim zamonlarda olis bir o'rmondagi jodulangan qishloqda yovuzlik va qayg'u nimaligini bilmaydigan mitti mavjudotlar yashar ekan. Ular o'zlarini smurflar deb atashar ekan. Smurflar juda inoq edi. U yerda yana Gargamel ismli yovuz afsungar ham yashar ekan. U juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz, qo'limga tushasan-ku. Voy. Bir kuni qishlog'ingizni topib kulini ko'kka sovuraman. Qishloq esa hamon topilgani yo'q, ammo ba'zan Gargamelning do'q-po'pisalari o'rmonni larzaga keltirar ekan. Shunday qilib, Mittivoylarning g'aroyib sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Mittivoylar. Binafsha rang smurflar. Yaxshi, smurflar, hamma tizilsin. Nima gap ekan? Nima bo'ldi? Bugun ko'prik quramiz. Hoziroq ishga kirishinglar. Men tez orada sizlarga ko'maklashgani boraman. Mizg'ib olsam bo'larkan. Biror panaroq joy topaman. Dangasa, qayerga ketyapsan? Men haligi anavi. Tezda borib boshqalar qatori ishga kirish. Bo'ladi, ota smurf. Bu smurflardan charchab ketdim-a? Qo'rqmas, ishlaring qalay? Juda yaxshi, ota smurf. Belkurakni berib yuborasizmi? Ha, albatta, ushla. Voy, lanati. Bu kimniki? Bu meniki, ota smurf. Ota smurf. Buni rangi sizga yoqyaptimi? Uni o'zim tanladim. Ko'zlaring ochiqmidi yo yopiqmidi? Ota smurf, siz dunyodagi eng hazilkash smurf ekanligingizni bilarmidingiz? Asablarim bunga ortiq bardosh bera olmaydi. Dangasa, o'rmonga borib ko'proq o'tin terib kel. Juda ham ko'p bo'lsin. Tezroq qimirla. Nega bu shimtakalar bilan ishlash qiyin ekan, ha? Ular meni jinni qilib qo'yishadi. Mana meni birinchi daraxtim. Qani daf bo'l, yo'qol. Daf bo'l dedim, yo'qol. Voy. Voy! Meni chaqib oldi. Menga nima bo'layapti? Gnap. Dangasa qayerlarda qolib ketdik-ku, ha? Hayronman. U yana dangasalik qilib yurgan bo'lsa kerak. Balki yana hech qisi yo'q. Bilag'on, borib uni qidirib kel. Xo'p, bola dotasmur. Dangasa, qayerdasan? Dangasa. Gnap. Ota smurf. Dangasa ana bu yerda. Faqat negadir binafsha rang bo'lib qolibdi. Gnapdan boshqa so'z aytmayapti. Bundan oldin ham gnap derdi. Mana bunday. Gnap. Bo'lishi mumkin emas. Menimcha dangasani binafsha rang pashcha chaqib olgan. Binafsha rang pashcha? Qaranglar, ana u. Gnap. U qishloq tomonga ketyapti. Uni ushlanglar. Tezroq smurfni ushlanglar. Gnap. Qolga tushdingmi? Bechora dangasa, uni uyga olib kiringlar. Gnap. Bunaqasini yoshligimda, 100 yoshga to'lmagan paytimda ko'rgan edim. Buni qanday davolash kerakligi esi yodimda yo'q. Afsus. Gnap.
gineb. Bechora dangasiga yordam berish yo'lini topishim kerak. Gineb. Voy, meni dumimni tishlab oldi. Gineb, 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 gineb. Falokat smurflar, bu yuqumli ekan. Bu yerdan ketamiz. Kech bo'lmasdan habdori topish kerak. Menimcha men chorasini topdim. Sinab ko'rish uchun esa binafsharang smurfni tutishimiz kerak. Bu xavfli bo'lishi mumkin, chunki ular yuqumli. Menga kim yordamlashadi? Men! Ikki guruhga bo'linib qidiramiz. Usta, bittasini topdim. Voy, yordam bering. Meni tishlab oldi. Meni mazza. Gnap. Ay, men bittasini tutib oldim. Bilaman, seni abjir ekanligingni bilmagan ekanman. Smurfetta, bilasanmi? Voy, hech nima. Boshladik, usta. Uni dumidan chimchila. Barbar binafsharang ku? Tezroq uni olib o'rniga yotqizing. Bechora smur. Ha, uni ko'rib ishtaham bo'g'ildi. Voy, meni tishlab oldi. Ginab, ginab. Voy, menga yaqinlashma. Ota smur. Bu falokat. Boshqa dori topishim kerak. Smurflar, bu malham yordam beradi deb o'ylayman. Menga yordamchilar kerak bo'ladi. Yo'q, yo'q. Yo'q, ketmaydi. Sen va sen birga borasanlar. Tezda ishga kirishinglar. Xo'p bo'ladi, ota smurf. Yaxshi ishladinglar. Endi malhamni surt, ko'ramiz. Smurflar, hech bir malhamim yordam bermadi. Vaqt esa o'tib boryapti. 15 ta smurf kasallikka chalindi. Endi 16 ta. Yo'q, 17 ta. Yo'q, 18 ta. Hamma kasallanmasdan chorasini topishimiz kerak. Eng so'nggi choramiz binafsharang pashcha. Uni tutsak, habdori qanday bo'lishini bilib olamiz. Hammangizga omad tilayman. Tutib olinglar. Voy! Yana bittasi. Yashasin! Biz binafsharang pashchani tutib oldik. Men uni topdim. Qo'lga tushdingmi? Hey, yordam beringlar! Yordam beringlar! Qutqaringlar! Men barini sinab ko'rdim. Hech nima kor qilmayapti. Yaxshisi unga havorang atirgul berib biroz dam olaman. Qoyil! Pashcha zangori rangi kirdi. Dorini topdim. Smurflar tezroq bo'linglar. Hamma havorang atirgullarni topib keltiringlar. Good work,
Yaxshi ishladinglar. Atirgul changi tayyor bo'ldi. Tugab qolsa yana shu yerdan olinglar. Otasmi? Qarang, binafsharang smurflar kelyapti. Ular ortidan. Hamma hozirlik ko'rsin. Tayyorlaning. Rang sep. Nima bo'ldi? Dangasa, sayim, yot bo'l, ortingda. Smurflar, ortga chekinmang. Yauch. Bardam bo'linglar smurflar. Smurflar, qayerdasizlar? Yo'q, bir o'zim qolibman-u. Gulchangi ham qolmabdi. Borib olishim kerak. Uzr. Yo'q, hammasi tugadi. Smurflar endi bo'lmaydi. Xursandman, qadrli smurflarim. Endi sizlardan xafa bo'lmaslikka so'z beraman. Sizlarni qanday bo'lsangiz shunday yaxshi ko'raman. Bizlar ham sizni yaxshi ko'ramiz, ota smurf. Biz ham sizni yaxshi ko'ramiz, ota smurf. Gnap, gnap, gnap. Hazillashdim. Gnap, gnap, gnap. Osh, ota smurf va'dasini ustidan chiqdi. Bizlardan shikoyat qilmayapti. Sirli qasr. Ota smurf, qarang, yong'oq topib oldim. Kavakda bir talay yong'oqlar bor ekan. Voy, kechirasiz. Siznikimidi? Kechirasiz, men bilmagandim. Olmaxonlar ham qishki yegulik g'amlashlari kerak. Landavor. Olmalar. Qo'rqmas, ularni bu yerga olib kel. Hop, bolata tasmurf. Yigitlar, bu tarafga olib boramiz. Bu taraflarni yomon ko'raman. Usta, yuqoriga ko'tar. Otasmurf, bu oxirgi qop tugatdik. Juda soz. Qishlashimizga yegulik g'amlab bo'ldik. Ye, buni qaranglar. Qor, qor yog'ibdi. Voy. Mazza! Qo'yi! Ajoyib! Qorni yomon ko'raman. Ota Smurf, biz bilan o'ynamaysizmi? Yo'q, Smurfetta. Men qarilik qilaman. Buni kim qildi? Buni qarang, haqiqiy smurf qor bola-ku. Ha, faqat har ko'rganimda ishtaham ochilib ketyapti. Bu nima? Ogohlantiruvchi signal. Yong'in! Yong'in! Tezroq bo'linglar! Faqat bu emas. Bizning omborimiz. Tezroq chelaklarni olib suv bo'yiga boringlar. Tezda! Yigitlar, suv muzlab qolibdi. Qo'rqmas, nima qilyapsan? Tezroq bo'l, hozir o'yin qilishni mavridi emas. Tushundingmi?
Ushla! Tezroq bo'l. Ushladim. Uzatib yubor. Tezroq bo'l. Yigitlar, tezroq bo'linglar. Tezroq. Suv ham muzlab qolibdi. Holimizga voy. Endi nima qilamiz? Endi nima qilardik? Tutun chiqqandan keyin yong'in bo'ladi. Sizlarga har doim ta'kidlab kelganman. Yordam beringlar! Yordam beringlar! Yong'indan yong'oqlar portlab ketyapti. Ehtiyot bo'linglar! Qovurilgan yong'oqni yaxshi ko'raman-da. Hech vaqo qolmabdi. Qishki bir ushoq ham qolmabdi. Qanday yashat? Yeyishga hech nima qolmabdi. Endi ochdan olamiz-ku. Ota Smurf, endi nima qilamiz? Faqat vahima qilmanglar. Biron chorasini topaman. Topsam kerak. Hozir katta idishda shirinlik bo'lsa edi. Ustida qaymoqli krem. Qulupnaylari bilan bo'lsa. Rahmat ziqda. Menga ilhom bag'ishlading. O'rmonda och qolgan Smurf haqida doston yozaman. Kechirasan, qorbola. Sen bir o'zingsan, biz esa ko'pchilikmiz. Voy xudoyim, ko'z o'ngimda ozib boryapman. Shunday ochmaki, hatto qor yeyishga ham tayyorman. Bechora Smurflarni och qolishiga yo'l qo'ymasligim kerak. Birgina choramiz qoldi. Bechora Smurflarim, birgina choramiz qoldi. U ham bo'lsa, qishlog'imizni tashlab ketishimiz kerak. Qishlog'imizni tashlab ketamizmi? Qayerga boramiz? Ketishni yomon ko'raman. Endi nima qilamiz? Ota Smurf, axir bu meni uyim-ku. Bu yerda ketishni xohlamayman, Ota Buni bilamiz, Murfiyatda. Boshqa choramiz qolmadi. Axir qayerga boramiz? Janub tomonga. O'sha yerda yegulik topishimiz mumkin. Narsalaringizni yig'ishtiringlar. Faqat kerakli buyumlaringizni oling. Ota Smurf, hamma yig'ilib bo'ldi. Juda yaxshi usta. Ye, bu yana nimasi? Qayir qishlog'im. Ota Smurf, boshqa yura olmayman, muzlab ketdim. Hozir to'xtasak, hammamiz muzlab qolamiz. Birgalikda harakat qilinglar. Qasir, tezroq ortimdan yuringlar. Men hech narsa eshitmayapman. Siz ham eshitmayapsizmiz. Balki qasr kimsasizdir? Ichindan ham hech kim yo'q ekan. Ichkarida nimalar borligini ko'raylik-chi. Bu yer juda imirsib yotibdi. Juda ham qo'rqinchli ekan. Hech qachon hech nimadan qo'rqish kerak emas. Buni har doim ta'kidlab kelganman. Bilag'on, bu bor yo'g'i yelvizak. Ko'raylik-chi, bir xon yegulik bormikan? Yegulik bo'lsa bas. Negadir yelvizakka o'xshamayapti. Bilag'on, ancha yo'l bosib keldik. Endi bizni hech nima qo'rqita olmaydi. Smurflar, olg'a! Bu yana kim bo'ldi? Hozir uni ta'zirini beraman. Ko'radi mendan. Boshqa tarafdan bekorga vaqtim ketadi. Balki u yerga bormasmiz, Ota Smurf. Bu nima? Bu tomonga kimdir kelyapti. Oyijon! Qochdik! Yordam beringlar, qochdik! Bilaman, arvohlar bo'lmaydi. Lekin boshqa tarafdan olsak...
اگر آتا سمورف ارواخلر بولمیده دیسلر دیمک شونده اگر آتا سمورف وای مرحبا سنگه نما بولده ارواخلر خوزرگنه اولار دیشتم سنگه جخلین چیسا چرالی اکلیگین ای چکم ما دیشتیبسیزلر ما کم در موسیقه شایداسه اکن آقاد شایداسه بولسه یخش بولرده ارواخ بولسه کزمگه قرنو بیرمسن اروب اروب تشلی من بونه ما بولده ایت کندم که بو یرده ارواخلار یوخ دیب بو یرده یگولیک یوخ اکن آتس مورف هم یوه بلکی ارواخ تقیب قلگندر ارواخ لرن یامان کورم ارواخ قچی لر ارواخ آتس مورف آتس مورف قیر دستست بلغان وای سینگه نمه بولد بلغان احتیاط بول ko'ryapsizlarmi shamchiroq o'z-o'zidan qimirlamaydi pianino esa o'z-o'zidan chalarkan aminmanki boshsiz ritsir ham arvoh emas albatta arvoh emas ota smurf bunga ishonaman axir aytganman-ku biron ish qilishdan avval yaxshilab o'ylash kerak sirli uy egasini ko'zimizga ko'rinishga majbur qiladigan yo'lni topishimiz kerak hazilkash hamma kerakli narsalaringni olganmisan albatta ota smurf salom boshsiz ritsir senga sovg'a olib keldim ushla bu syurpriz marhamat sir omonmisiz Nima? Sizga hech narsa qilmadimi? Yo'q. Yo'q, deganim. Rahmat, men hisob-kitobman. Sizlar kimsizlar? Men ota smurfman. Bular esa... Smurf? Smurf degani nima? Biz o'rmonda yashaymiz. Bu yerga ochlikdan qutulish uchun keldik. O'ylagandiki... Yegulik topiladimi? Ishga biron nima bormi? Ishga biron nima topiladimi? Biron nima bering. Biron yegulik bormi deb so'rashyapti. Janob? Yegulik? Bilasizlarmi, bu qasrda haqiqatan ham arvoh bor. Hamma narsalarimni o'g'irlab ketgan. Lekin sizlar bilan bo'lishga narsam bor. Rostakam arvohmi? Ovqat olib keldim. Qo'ying! Qo'ying! O'zi ozgina. Kechirasizlar, boshqa hech nima qolmadi. Shu paytgacha borim ham qolmadi. Kechki ovqatimiz. Ushlaylar uni. Kelamish qaytarib ber. Ana u, ushla. Ushla. Tezroq. Smurflar, sizlarga qanday minnatdorchilik bildirsam ekan. Yo'qolgan narsalarimni topib berdinglar. Rahmat. Yordamingiz uchun rahmat, janob Popuri. Balki biroz oltin tangalarimdan ham olarsizlar. Baribir bir o'zim yashayman. Yo'q, rahmat. Boyligingiz bizlarga kerak emas. Bor yo'g'i ovqat kerak xolos. Xayr. Seni tushundim, do'stim. Bugundan boshlab barcha narsamni birgalikda baham ko'ramiz. Meni kichik smurflarim, janob Popuri tufayli bugun haqiqiy bazm uyushtiryapmiz. Faqat men ishtirok etmayman. Zukna, qorning ochmadimi? Ota smurf, to'g'risini aytsam, biroz avval tamaddi qilib bo'lgandim. Ha. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi. Q
Qadim zamonlarda olis bir o'rmondagi jodulangan qishloqda yovuzlik va qayg'u nimaligini bilmaydigan mitti mavjudotlar yasharkan. Ular o'zlarini smurflar deb atasharkan. Smurflar juda inoq edi. U yerda yana Gargamel ismli yovuz afsungar ham yasharkan. U juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz, qo'limga tushasan-ku. Bir kuni qishlog'ingizni topib kulini ko'kka sovuraman. Qishloq esa hamon topilgani yo'q. Ammo ba'zan Gargamelning do'q-po'pisalari o'rmonni larzaga keltirarkan. Shunday qilib, mittivoylarning g'aroyib sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Mittivoylar. Smurflarni qutqarish. Voy, qanday chiroyli gullar. Ularni biram yoqtiramanki. Voy, juda ham ajoyib ekan. Smurfata, qara qancha o'tir yig'dim. Ladavon, yordam ber. Smurfata, nima bo'ldi? Qayerdasan? Qayerdasan? Ha, shu yerdamiding? Ha, endi ikkita bo'ldik. Yomon emas. Shundaymi? Landavur, bu yerdan qanday chiqamiz? Xavotir olmas, Murfetta. Hozir yuqoriga chiqaman. Afsus, birgina yo'limiz qoldi. Qanday yo'l? Yordam beringlar! Kim bor? Yordam bering! Kim bor? Yordam bering! Kim bo'lsa ham yordam bering! Hech kim yordam bermayapti. Bizni hech kim eshitmayapti. Bu nima? Balki ota smurfdir. Ota smurf? Ota smurf g'irillamaydi. Voy! Bu nima? Blaster! Yaramas itvacha! Nima? Mazali quyonni tutib olib, men bilan bo'lishmoqchimasmisan? Agar men bo'lmasam, ochda xor yurgan bo'larding. Bugun mazza qilib quyon yeymiz. Ha! Ha! Voy, xudoyim, sizlar kimsizlar? Men Smurfetta, bu esa Landavor. Haliga teskarisiga. Biz Smurflarmiz. Smurflar denglar. Bu antiqa hayvonlarni ko'rish uchun bir talay pul berishadi. Sayyor teatrining yulduziga aylanasizlar. Endi boyib ketaman. Sizlar eng g'aroyib artistlar bo'lasizlar. Bunaqasini hali hech kim ko'rmagan. Biz hech nima bilmaymiz. Nega ekan? Men umbaloq oshaman. Yo'q, Landavor, bilmaysan. Yo, bilaman. Ko'rsataymi? Voy. Kechirasan, Smurfetta. Ko'rdingizmi? Buni farqi yo'q. Men hech narsaga yaramaydigan itni tarbiya qildim. Sizlarni ham tarbiya qila olaman. Jambol. Tez orada bu ikkisi hammaning e'tirofida bo'ladi. Voy, bizni qayerga olib ketyapti? Ota Smurf bizni hech qachon topa olmaydi. Borgan sari uyimizdan yiroqlashib ketyapmiz. Smurfetta, bu gullarni nima qilasan? Jim. Ular yordamida ota Smurf bizni izlab topadi. Landavor! Qayerdasizlar? Smurfetta! Smurflar yaxshilab qaranglar, ularni topishimiz kerak. To'xtanglar, bu nima? Gullar? Smurfetta gullarni yoqtiradi. Landavor esa o'tin terishni. Ular qayerda? Yo'qolgan smurflarga bag'ishlanadi. Qayerdasizlar? Qayerda?
Bemani sherlarni yomon ko'raman. Ota Smurf qarang, oyoq izlari. Ular insonga tegishli. Ota Smurf, u yerda esa arava izlari. Endi hammasi tushunarli. Nima demoqchisiz, Ota Smurf? Landavur bilan Smurfettani olib ketishibdi. Olib ketishibdi? Bu izlar qayerga olib borishini aniqlashimiz kerak. Tezroq. Ana tezroq bo'l, dangasa eshak. Teleza qirillashni bas qil, itvatcha. Qo'limni kir qilayotganingni ko'rmayapsanmi, yaramas it? Iya, nima qilishyapti? Aha, endi shunarli. Voy, nega to'xtab qoldik? Kechirasizlar, hayvonlar. Gul yaproqlaridan to'shalgan yo'l shu yerda tugaydi. Bu yerda arava izlari juda ko'p ekan. Qaysi tarafga boramiz endi? Ularni qanday topamiz? Bu yo'l odamlar yashaydigan qishloqqa olib boradi. Menimcha arava shu tomonga ketgan. Bizlar ham ketidan boramiz. Odamlar orasigami? U yer juda ham xavfli, lekin boshqa choramiz yo'q. Yaxshi, Ota Smurf. Yo'q. Va yana yo'q. Ortimdan qaytaringlar. Xato qilmanglar. Xo'p bo'ladi. Blaster bas qil. Yulduzlarimizdan kulma. Ko'zimdan yo'qol. Iltimos, janob Bambos. Mashqlaringiz qiyin ekan. Men aytganlarimni qilinglar. Bambos o'z maqsadi sari olg'a yuradi. Landavur, sekinroq. Smurfetta, men aybim emas. Ko'pda shunaqa ekan. Voy! Ahmoqlar, yaxshi mashq bajarmaguningizcha qaytaraverasizlar. Ota Smurf, hali ko'p yuramizmi? Unchalik ko'p emas. Taxminan qancha? Bo'ldi, qilinglar. Ana shunday, shu tarzda davom ettiringlar. 1 2 1 2. Blaster, ularga qarab ko'zing quvnaydi-ya. Yaxshi, Smurflar, yetarli. Birinchi tomoshaga tayyorsizlar deb o'ylayman. Eshak bo'lmay tezroq yur, har daqiqa pulga teng. Landavur, qara, hamma yer katta ekan. Ha, Ota Smurf endi bizni umuman topa olmaydi. Yangi baliq, baliq sotib olinglar. Baliq. Shu yerda kutinglar. Men borib vaziyatni o'rganib chiqaman. Ehtiyot bo'ling, Ota Smurf. Voy, xudoyim. Biron nima ko'rib qoldingizmi? Ha, oldimdan otarava o'tib ketdi. Ota Smurf, bu yerda aravalar ko'p ekan. Kerakligini qayerdan topamiz? Barchasini ko'zdan kechirishimiz kerak. Yuringlar. Aravalarni yomon ko'raman. Bu
Yaxshilab qaranglar. Hech nimani ko'zdan qochirmanglar. Tushunarlimi? Hamma omonmi? Cho'kib ketishimizga sal qoldi-ya. Ha, nimasini aytasiz? Butun hayotim bir zumda ko'z o'ngimdan o'tib ketdi. Juda ham kulgili ekan. To'xtanglar, Vaysaq qani? Vaysaq? Yo'q. Kutilmagan holatni yomon ko'raman. Ko'ryapsizlarmi, kichik artistlarim? Yaqin orada meni mashhur va boy odamga aylantirasizlar. Sen bo'lsang itvachcha, ularni qo'riqlab o'tirasan. Men esa borib, afishalarni osib kelaman. Tushunarlimi? Agar ular qochib ketsa, boshing bilan javob berasan, itvachcha. Otasmur, somon ichidan igna qidirgandek yuribmiz. Ruhingizni cho'ktirmanglar. Smurfetta bilan Landavur shu yaqin orada bo'lish kerak. Ularsiz ketmaymiz. Kimdir kelyapti. Biz shunchaki mashq qilyapmiz. Buni foydasi yo'q. Bu yerdan hech qachon chiqa olmaymiz. Agar biz qochib ketsak, Blaster faqat xursand bo'ladi. Landavor, menimcha menda fikr tug'ildi. Rostdanmi? Bilasanmi, Landavor? Agar qochib ketsak, Blaster yana shou yulduziga aylanadi. Faqat ikki kichkina smurfchalar qafasdan qanday qutulishadi? Bilmadim. To'g'ri, qanday qilib? Buni iloji yo'q. Bechora Blaster endi shou yulduzi bo'la olmay qoladi. Buni sendan kutmagandim. Biz hech kimga aytmaymiz, to'g'rimi, Landavor? Nimani, Smurfetta? Landavor, buni ahamiyati yo'q. Smurfetta, qayerga qochyapmiz? Iloji boricha, uzoqroqqa. Nega to'xtab qolding? Voy, voy! Juda og'ridi. Voy! Men bosni qopiga tushib qolibmiz. Bu yerdan chiqishimiz kerak. Tezroq! Xo'sh, tezroq muxlislar bilan uchrashishimiz kerak. Juda ziyrak bo'lib qidirdik. Qidirdik. Qidirishni yomon ko'raman. Qidirishni yomon ko'raman. Otasmur, Smurfetta bilan Landavurni topishimizga ishonasizmi? Albatta ishonaman. Bunga umid qilaman. Qochib ketishdi? G'irt ahmoq ekansan. Ularga yaxshilab qaragin degandim-ku. Meni gapimni ikki qilding. Shuning uchun seni jazolayman. Shundan so'ng burgalar ham seni chetlab o'tadigan bo'lishadi. Gapimga ishon. Gapirganimda gapimda bo'lma. Ya, shu yerda ekansiz-da. Landavor, qoch! Ahmoq it, mani poylayapsan, tez ularni ushla. Hozir bizni ko'rib qoladi.
boshim aylanib ketdi. Ups! Nega eshakka akillayapsan? Jig'iga tegsang. Eshak? Klandovu, tezroq bo'l. Bu qochishga imkonimiz. Klandovu! Buni ko'rdingmi? Yana men Klandovu emishman. Klandovu, axir qochishimiz kerak. Xo'sh, xo'sh. Demak, tomoshamiz davom etar ekan. Bisbi, sen ham sovuq ob-havoni yoqtirasanmi? Yon atrofdagilarni hammasi uyga kirib ketgan bo'ladi. Nega aynan shu bugun yomg'ir yog'di? Rejalarimni barbod qildi. Tomoshabinlar ham, pullar ham endi yo'q. Faqat ahmoqlargina shu havoda ko'chaga chiqishi mumkin. Xo'sh, xo'sh. Ana shundaylardan biri. Voy! Axir bu gargamel-ku! Bes-bes, bu smurflar-ku! Ular shaharga kelishibdi-da. Bugun juda ajoyib kun bo'lishini sezganidim. Hurmatli janob, yaqinroq keling. Tomosha hoziroq boshlanadi. Tomosha oldidan hayajonlanyapsizlarmi? Xavotir olmanglar, bor yo'g'i bitta odam. Bir tanga hech kimga zarar qilmaydi. Tanishing. Smurfetta, Gargamel qayerga ketdi? Men bu yerdaman. Xayriyatsizlarni topdim, la'nat smurflar. Hemingillama, Bezbet. Juda kelishgan it ekansan. Artistlardan dastxat olayotgan edim. Ko'ryapsizmi, mana ular. Yoqimtoy va himoyasiz. Hali tomoshani ko'rgan bo'lardim-u, lekin shoshib turibman. Yo'q, chindan ham ketishim kerak. Ahmoq mushuk ustimdan tush. Kech nima ko'ma? Nima? Tomoshani tekinga ko'rmoqchimidingiz? Unda emas, janob, unda emas. Men rostgo'y sehrgarman. Xo'sh, endi nima? Ha, barcha aravalarni ko'rib chiqdik. Bittasidan tashqari. Hozir tekshirib ko'raman. Smurfetta, Klandovr, qayerdasizlar? Tabota shu yerda berkinmayapsizlarmi? Kichkina smurflar! Juda og'ir ekan. Bittasini yeb ko'raman. Sal qoldi-ya. Biron nima topdingmi? Albatta, qochinglar! Hech foydasi yo'q. Ularni hech qachon topa olmaymiz. Bechora smurfetta. Bechora Klandovr. Smurflar, osonlikcha taslim bo'lmaymiz. Bir urflar juda inoq edi. U yerda yana Gargamel ismli yovuz afsungar ham yasharkan. U juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz, qo'limga tushasan-ku. Voy. Bir kuni qishlog'ingizni topib kulini ko'kka sovuraman. Qishloq esa hamon topilgani yo'q. Ammo ba'zan Gargamelning do'q qo'psalari o'rmonni larzaga keltirar ekan. Shunday qilib Mittivoylarning g'aroyib sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Mittivoylar. Qishloq esa hamon topilgani yo'q. Ammo ba'zan Gargamelning do'q qo'ylar. Qo'psalari o'rmonni larzaga keltirar ekan. Shunday qilib Mittivoylarning Menimcha bu so'nggi paytdagi eng yomon qurg'oqchilik bo'lsa kerak. Issiqdan miyam ham, karamlarim ham qurib qoldi.
Menimcha bu so'nggi paytdagi eng yomon Man qurg'oqchilik bo'lsa kerak. Isikdan miyam ham. Bundan battar bo'lmasa kerak. Kun issiqligidan hozir erib ketaman. Voy. Isikdan hatto uxlay olmayapman. Isikdan yeban bo'lmayapti. Isiqni qanday yengishni bilaman. Smurf yer mevalardan katta xumda sharbat tayyorlayman. Yo'q. Isiqni qanday yengishni bilaman. Yer mevalari ham yo'q. Smurf yer mevalardan katta xumda sharbat tayyorlayman. Sharbat ham bo'lmaydi. Agar formula yordam bersa, kichik bulutlarni kattalashtiraman. Keyin yomg'ir yog'adi. Tinchlan, bolakay, tinchlan. O'tir joyingga, o'tir. Unday qilma. Tinchlan, tinchlan. Agar damlamaga qo'lim yetsa, mendan ko'rasan. Mana. Xo'sh, damlama ish berdi. Uni bulutlarda sinab ko'raman. Ketdim. Buni qara-ya. Bu damlama bilan katta smurf mevalar yaratish mumkin. Bir tomchi bundan aralashtiramiz. Qo'rqmas. Bog'imdagi katta toshlarni olib chiqqaning uchun rahmat. Ayniqsa bunday issiqda. Ana bo'ldi. Biram kuchlisan-ki. Agar buni men qilganimda yiqilib tushgan bo'lardim. Xayr. Tez orada smurf sharbatini olaman. Hammasi meniki bo'ladi. Voy. Yana tayyorlashga to'g'ri keladi. Nimalar bo'lyapti? Issiqdan ko'zimga shunday ko'rinyaptimi yoki tush ko'ryapmanmi? Yo'q, bu tush emas. Otasmur. Buni qanday tayyorlagandim? Bir siqqam jag'jag' kukuni, bir tomchi baqa tufigi. Voy xudoyim, yig'irlayapti. Otasmur, otasmur. Voy, kimdir kelyapti? Otasmur, bu men, qo'rqmas. Iltimos, eshikni oching. Qo'rqmas. Kichkina narsadan katta, katta, katta. U qo'rqinchli, dahshat, dahshat. Bulag'on, Otasmurf qayerda? Menga yordam berish kerak. Men tog' etagida dam olayotgan edim. Smurf mevalar yonidami? Ha, birdaniga ustimga nimadir tushib ketdi va shunday bo'lib qoldim. Kun sifat narsamidi? Sho'rim quridi. Meni aslimga qaytarishlar uchun Otasmurfni topishimiz kerak. To'xta, Otasmurfga aytishni keragi yo'q. Nega endi? Aytmoqchi edimki, atrofga bir qara. Endi nimani xohlasang, shuni qilishing mumkin. To'g'rimi, smurflar? Ha. Sen dunyodagi eng kuchli smurfsan. Ha, chindan ham. Endi bir daqiqada smurfiyatdan bog'idagi toshlarni olib tashlayman. Qo'rqmas, to'xta, unday qilma. Xavotir olma, smurfiyatda. Katta smurf ishga kirishdi. Bilag'on, hammasi nimadan boshlandi o'zi? Bu katta sir, shunday emasmi? Qara, smurfiyatda, yoqdimi? Voy, meni uyim. Hali o'z kuchim qandayligini bilmayman. Voy, Otasmurfni topishimiz kerak. To'xta. Otasmurf zarur ish bilan band. Uni kichik ko'ngilsizliklar bilan chalg'itmasligimiz kerak. Kichik ko'ngilsizliklar? Hozir esa har doim qilmoqchi bo'lgan ishimni qilaman. Gargamelni tutaman. Yo'q.
Yo'q. Qo'rqma, to'xtab tur. Iltimos, unday qilma. Gargamel xatarli. Endi xatarli emas. Menga bas kela olmaydi. Smurflar, xavotir olmanglar. Nima qilishni bilaman. Bo'ldi. Ota Smurfni oldiga boraman. Ha, ketdik. Voy, men maxluqni yaratdim. Bunday ob-havoni yomon ko'raman. Quyosh, osmon, xursandchilik. Bunday kunda smurflar ayniqsa xursandchilik qilishadi. Bittagina smurfni uchratsam-da, kichkinagina yuzdan tabassumini o'chirib tashlagan bo'lardim. Ha, o'chirib tashlagan bo'lardim. Yo'q, qo'yib yubormang, yasi yo'q ahmoq. Meni muhim ishlar bilan bandligimda chalg'itma. Voy. Bu nima? Tushga o'xshayapti. Buning bitti, Gargamel. Sen katta bo'lishing mumkin, lekin men sendan kattaman. Nima bo'pti? Sendan qo'rqmayman. Voy, yaramas jirkanch maxluq. Baqirish befoyda, ovozingni asra. Seni qishlog'imga olib ketaman. Nimalar deyapsan? Qishlog'inga? Gapimni eshitmadingmi, Gargamel? Voy, meni tutib olding. Iltimos, meni urma. Devordagi katta qopni olmasidan qutulaman deb o'ylayman. Ikkingiz endi asirimsizlar. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Kesbet, Jimoter. Qishloqqa eltadigan tekin xizmatkorimiz bor-ku. Kesbet, Jimoter. Qishloqqa eltadigan tekin xizmatkorimiz bor-ku. Qo'shatar tayyor, Ota Smurf. Juda yaxshi usta. Ko'ramiz, yomg'ir yog'ishi uchun bulutlarni kattalashtira olamizmi, yo'qmi? Ota Smurf! Ota Smurf! Ota Smurf, tezroq! Nima bo'ldi? Qo'rqmas, bahaybat bo'lib ketdi. Bahaybat degan? Ha, u yana Gargamelni tutishga ketdi. Menimcha kattalashtiradigan kukunimni ishlatganga o'xshaydi. Tezroq qishloqqa! Tezroq! Esim qursin. Hammasiga o'zim aybdorman. Faqat men aybdorman. Sen aybing? Ha. O'zim ham shunday deb o'ylagandim. Bu haqda Ota Smurf hali bilmaydilar. Smurflar, qaranglar nima bor menda. Gargamel? Besbet? Qo'rqmanglar, ularni bir umrga asirga oldim. Bir umrga. Sen shunday deb o'ylaysan. Nima? Hozir ta'zirini berib qo'yaman. Oy! Bu g'irromlik, qo'yib yubor, yaramas. Endi qolganlarini tutamiz, Besbet. Ota Smurf, endi nima qilamiz? Shu kukunni deb muammo tug'ilganda, shuni yordamida yechim topamiz. Smurflar, tez harakat qilishimiz kerak. Mana nima qilamiz. Xayriyat, qo'lga tushdingiz hammangiz. Besbet, biz bu yerdamiz. Bizni tutolmaysan. Tutolmaysan, kel, kel, tutolmaysan, kel, kel. Besbet, ular seni mayna qilishyapti. Kichkina ahmoqlarni tuta olmaysanmi, yaramas? Besbet, biz bu yerdamiz. Smurflar, tayyormisizlar? Sakradik. Besbet, o'zingni aldashlariga yo'l qo'ydingmi? Miyasi yo'q ahmoq, seni jazolashim kerak.
Shuning uchun hamma smurflarni o'zimga olaman. Ha, hammasi meniki bo'ladi va keyin ulardan smurf shodingmi? Miyasi yo'q ahmoq. Seni jazolashim kerak. Ya? Bezbet, senga nima bo'ldi? Ha? Sen tinchlan, Bezbet. Men hazillashdim-ku. Senga bir nechta smurflardan beraman. Xo'p, mayli, juda ko'p beraman. Hammasini ola qol. Hammasi senga. Men unday qilmoqchi emasdim, Bezbet. Bor yo'g'i hazillashdim. Hazillashdim. Ko'rdingmi mana? Kulyapman. Yig'lashim ham mumkin. Ahmoq mushuk, qo'yib yubor. Yashasin! Qo'rqmas, mana bu ildiz kukuni seni aslingga qaytaradi. Rahmat, Otasmur. Avvaliga katta bo'lish yoqib qoldi. Tepada yolg'iz bo'lib qolar ekansan. Bezbetga keladigan bo'lsak, tez orada kukun tarqab ketadi. Hozircha Gargamelni ta'zirini berib tursin. U hech qachon qishlog'imizni topa olmaydi. Bu tartibsizliklarni yig'ishtirish kerak. Bilag'on? Ha, Otasmur. Xizmatingizga doim shayman. Otasmurf, siz shunday aqllisizki, menga tozalay oladigan kukun tayyorlab bera olasizmi? Yana kukunmi? Hech qachon. Shunisi yetmay turuvdi. Kukunlarni yomon ko'raman. Qasillashdim. Yordam bering. Hozir ta'zir beraman. Otasmurf, menimcha bilag'on o'zi bilan o'zi kelishib olishi kerak. Smurudi. Kukunlarni yomon ko'raman. Qasillashdim. Yordam perfetta, mutlaqo to'g'ri. Bering. Hozir ta'zir beramiz. Otasmur, meni yordam beringlar. Yordam bering. Yordam. G'orda yashovchi smurflar. Biror nima bormi, qo'rqmas? Yo'q, Otasmur. Hech vaqo yo'q. Qurg'oqchilikda hamma ekinlar qurib qolibdi. Yegulik hech nima qolmabdi. Olifta va landovor hali ham izlashyapti. Balki biror nima topishar. Dahshat. Olifta, agar biror yegulik topmasak, hamma smurflar ochlikdan halok bo'ladi. Ochlikni yaxshi tomoni qomatni yanada chiroyli qiladi. Qovurg'alaring ko'rinib qolibdi. To'g'ri aytasan. Endi nima qilamiz? Yegulik izlashda davom etamiz. Zorku, yong'oqni bizga bermoqchi. Rahmat, ammo ola olmaymiz. Ha, o'z bolalaring haqida o'ylashing kerak. Xo'p, mayli, shunchalar xohlayotgan bo'lsa. Zorku, yong'oqni bizga bermoqchi. Rahmat, ammo ola olmang. Rahmat, olmaxon. Aymiz. Ha, o'z bolalaring haqida o'ylashing kerak. Yegulik topdik. Tatib ko'raylik-chi. Shoshma, qolgan smurflar-chi? Ha, bo'lishib yeymiz. Yur. Landovor, o'z ulushimizni hozir yeb qo'ya qolaylik. Nima deding? Sabr qil, Olifta. Qishloqqacha bir qadam qoldi. Sakrasak bo'ldi. Xavotir olma, uni topaman. Voy, yordam beringlar! U g'oyib bo'ldi. Landovor, ahvoling yaxshimi? Ha, lekin yong'oq pastga dumalab ketdi. Uni olib chiqish kerak. Lekin qanday qilib? Bezbet, nolishni bas qil. Yegulikimiz tugadi. Shu bemaza sho'rvani ichishga majburmiz. Men noshukur mushuk. Binoyidek sho'rva ichsa bo'ladi.
یرم داردن کبرا قوشی پی بارب من چاق ادا بولدیک بیز بید ادا دا بولدیک او ارما یرم داردن کبرا قوشی پی بارب من چاق چاشمه؟ ارمانده حاله یه گولیک بار ها ها سمورفلر ناملی میتت شرنلیکلر آج و مدارسز بولگن سبب اولرن تتش آسان بولده بیز بیت وای آنفته قره قره بولش ممکن ایماش میوالر بر دنیا از قوقت زرکو یور آتس موف که ایتم از آتس مورف آتس مورف یه گولیک تابتیک جده کب از قوقت غارنین ایچه یه گولیک که توله تصور قلیه افسوز ما خمس مزلتلگن قایل جده ساس سمورفلر بلکورک و سمتلرن آلینگلر زر بوده بنده بر سر بار فقط نمالگینه اصلال میاد من سمورفلر بلکورک و سمتلرن آلینگلر زر بوده بنده بر سر بار فقط نمالگینه اصلال میاد من لینمیت سمورفچلرم گرگمیل امکینگز اجایب سورپریز تر لب قویده قیر دست چکا قالینگلر اگر حاضراق تاب مسم ازلش که باشک مدارم قال میده یان آقین بار لگینه بله من بیر آچم دن ولی اپ من کو وای قره قره بیز بی اولرن کب لگینه کوری اپسم مزلیک تشلیک تیار لیمز آلمه هم بزدن بیر کنال میده پاک منم چه سمورفلرنی ازلشته دوام ایتگنمز مقبول بیز بیت هر حالده بو حفظز راق منه وشه از قوقات منبایه برکله سمورفلر عجایب تابلمه هنه همه ایشکه دوستلر ها باشلدی قرنم آچیب گیتده مینخم نگدر بوجوده تنش دیکتی ایل یپده یار تزرخ شو قزل آلمانه ایم گلی یپده میرسر بیسین یمان میگه سمورف میوه یاکی منه بو شرم برماقن شرم بر تنش دیکتی ایل یپده یار تزرخ شو قزل برماق شرم بر آلمانه ایم گلی یپده میرسر بیسین یمان میگه سمورف میوه خانه قدر برماق خور یپسیز مه او یرده کمدر بار اینده اسلدم قدمگی سمورفلرده کپیلر مقدم سمورفلرنین برچه یه گولگین اغرلگن اغره حقید افسانه بولگن آشکاز اغره بیت ده هم میوانه تطب کرمستن غارده مزلب قلگن اگن قیاش نورلره سیخرلنگن آلماس ارقالی پارلب جادودن خلاص اتمگونو چه موز ایرمه ایده او یرده قیاش هیچ قچان نور ساچمسه گرک هیچ نمه یه میمزم چشمه اینلر بلکه یوله باردر آتس مور اگر اوسته سین ده هاسن قنه آلفته گزگوینه بیرچه انه شنده چون میب من بیز بیت بو لعنت سمورفلر هیچ قیرده یو اولرنی یر یدکم بده ایمن ها نمه بولده اولرگه اولر این آش نمه ایکن بو سمورفلر کزگوسه ها
Ha ha ha. Men ham siz ularga. Ular i. Osh. Nima ekan bu? Deyapman bezbet. Smurflar ko'zgusi. Tamas. Biroz o'nga. Smurfetta balandroq. Endi chapga. O'nga. Ozgina yuqoriroq. Ish berdi. Ajoyib, yeryapti. Bugun smurflardek tushlik qilamiz. Qoyil. Voy. Oziq-ovqatning ko'pligini. Hayotimda hali bunaqa ish berdi. Ajoyib, yeryapti. Bugun smurflardek tushlik qilamiz. Qaroyib olmosni ko'rmagandi. Qoyil. Voy. Tezroq kutishni yomon ko'raman. Bo'ldi smurflar, yetar, yuringlar. Ota smurf, hali shunchasi bor-ku. Ziqna. Hop, ota smurf. Surpriz. Gargamel. Boraman. Bo'ldi smurflar, yetar, yuringlar. Ota smurf, hali shu... Bizni qo'yib yubor, Gargamel. Shunchasi bor-ku. Ziqna. Hop, ota smurf. Darhol. Meni qo'rqitma, mayda chuvalchang. Bu yerda men boshliqman. Hammasi menga tegishli. Avval yangi olmosim bilan zavqlanaman, keyin esa xilma-xil yeguliklardan mazza qilib yeyman. Hammasi menga tegishli. Avval yangi Nanashga olmosim bilan zavqlanaman, keyin esa xilma-xil yeguliklardan mazlar desertga qoldiraman. Mana shunaqa churvaqalar. Sizlarni esa smurflar desert masam meniki. Ke qoldiraman. Hammasi sizniki, janob Ogra. Shunchaki ha-ha-ha hazillashdim. Ha-ha. Nimasi kulgili? To'g'ri kulgili emas, to'g'ri. Lekin hammasiga ular aybdor. Ular bu yerga yashirincha kirib sizniki, janob Ogra. Shunchaki ha-ha-ha hazillashdim. Ha-ha. Yegulikni o'g'irlab ketishayotgandi. Nimasi kulgili? To'g'ri kulgili emas, to'g'ri. Lekin berardim ularni. Jazolang, men esa ketdim. Tezroq qochdik. Qocha olmaymiz, yo'lni yopib qo'ydi. Endi sizlar bilan. Men esa ketdim. Gaplashaman. To'xta, Ogra. O'tgan safar ochko'zliging tufayli nima bo'lgani esingdami? Ha? Buni yana takrorlanishini xohlamasang kerak? Yo'q, xohlamayman. Mayda yegulikni sizlar bilan bo'lishaman. Kelishdik. Smurflar, olg'a! Shoshmang. Olbatta ham olib keting. Men unda qo'rqaman. Shoshmang. Olbatta ham olib keting. Gargamel. Men unda qo'rqaman. Har bo'lish lozim. Meni jajji smurflarim ehtiyot bo'linglar. Qorong'u yo'llarni yomon ko'raman. Voy, dahshat! Buni yomon ko'raman. Juda sos yaramas smurflarim ehtiyot bo'linglar. Ular sizga qo'shib mazali yegulikka ham Qorong'u yo'llarni yomon ko'raman. Voy, dahshat! Xato qilyapsan, Gargamel. Olmos yovuzlikni yomon ko'radi. Meni chuchira olmaysan, ota smurf. Ha, yo'q. Uni mendan tortib olol. Xato qilyapsan, Gargamel. Olmos yovuzlikni yomon ko'radi. Bilmaysan, u meniki. Siz
Meni chuchira olmaysan, ota Smurf. Ha? Nima? Nimalar bo'lyapti? Nima bu? Yoch ko'zliging boshingga yetdi. Sovqat ketyapman. Bu yerdan tezroq Smurflaylik. Nima bu? Yoch ko'zliging bosh ota Smurf, iltimos, chinga yetdi. Sovqat ketyapman. Iltimos, qola. Buning iloji yo'q. Ammo tashvishlanma, Gargamel. Quyosh nurlari sehrlangan olmos orqali porlasa, hammasi o'z o'rniga qaytadi. Afsus, yomg'ir yog'adiganga o'xshaydi. Buning iloji yo'q. Ammo tashvishlanma, Gargamel. Quyosh nurlari sehrlangan olmos orqali porlasa, hammasi o'z o'rniga qaytadi. Yomg'ir, qurg'oqchilik ham tugadi. Zo'r bo'ldi! Qoyil! Otasmur, quyosh bir necha kun chiqmasa kerak, ya? Bu dahshat-ku, bezbet! Yomg'ir, qurg'oqchilik ham tugadi. Zo'r bo'ldi! Qoyil! Otasmur, quyosh bir necha kun chiqmasa kerak, ya? Kanalda o'zbek tiliga o'girildi. Qadim zamonlarda olis bir o'rmondagi jodulangan qishloqda yovuzlik va qayg'u nimaligini bilmaydigan mitti mavjudotlar yashar ekan. Ular o'zlarini smurflar deb atashar ekan. Smurflar juda inoq edi. U yerda yana Gargamel ismli yovuz afsungar ham yashar ekan. U juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz, qo'limga tushasan-ku. Voy! Ular ham yasharkan, u juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Bir kuni qishlog'ingizni seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz. Topilgani yo'q. Ammo ba'zan Gargamelning do'q-qo'psalari o'rmonni larzaga keltirar ekan. Shunday qilib Mittivoylarning g'aroyib sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Mittivoylar. Yoshlik hovuzi. Smurflar, faqat pishganini o'zinglar. Qo'rqmas, buni tekshirishda birgina yo'li bor. Xo'sh, lekin yaxshi pishmagan. Bir haftada obdon pishadi. Zuqna! Kamroq tekshirib, ko'proq terish kerak. Vaysaqi Vallandovurdan o'rnak olsang bo'lmaydimi? Tushni ham ko'tarilishni ham yomon ko'raman. Bunaqada hech nima yig'olmaymiz. U to'g'ri aytyapti. Shundaymi, Bezbet? Mana bu boshqa gap. Bunisi oxirgi buta. Ikkitasini termamiz-ku. Qani ko'raychi? Mana bu boshqa. Qayap. Bunisi oxirgi buta. Gargamel! Qochib qoling, smurflar! Gargamelni yomon ko'raman. Bezbet, ushla ularni. Yaramas mushuk. Endi holiga maymunlar yig'laydi. Bezbet, teringni shilib somon tiqaman. Bo'shashmang, ular ortimizdan quvlashyapti. Tezroq, tezroq, Bezbet, tezroq, tezroq. Charchab qolishdi shekilli. Kechan charchaganim yo'q-da. Bas, yetar, jonimga tegdi. 50 yoshga yoshroq bo'lganimda, bu la'natli smurflarni allaqachon tutgan bo'larmidim, Bezbet. Nima bo'ldi, smurflar?
Gargamel bilan Bezbet ortimizdan quvishdi, ammo yetib olisha olmadi. Vaqti bor ekan, yo'qsa ularni Smurf do'lma qilardim. Ammo bizga yomon bo'ldi. Smurf mevalarsiz qoldik. Hammasiga beparvoligingiz sababchi. Smurf meva g'olibga nasib etadi. Shunchaki ko'ngillarni ko'tarmoqchi edim. Kayfiyatingizni qanday ko'tarishni bilaman. Smurf meva! Ajoyib! Lekin ota Smurf, bu shaxsiy zaxirangizdan-ku? Ko'pchilik bilan yeyish maroqliroq. Smurf meva hammamizga yetadi. Xavotir olmang. Rahmat, ota Smurf! Rahmat! Osh bo'lsin, borib ishlarimni qilay. Xayr, ota Smurf! Xayr, ota Smurf! Ota Smurf juda mehribon-da. Biz uchun ko'p yaxshiliklar qiladi. Biz ham biror nima qilishimiz kerak. To'g'ri, lekin u nimani yaxshi ko'radi? Men bilaman. Unga yoqadigan narsalarni ro'yxatini ko'rganman. Shunday degin. Qayerda? Ota Smurfning kitoblaridan birida. Yuringlar, ko'rsataman. Ro'yxatlarni yomon ko'raman, lekin Ota Smurfni yaxshi ko'raman. Mana. Yo'q, shoshmang. Mana bunisi. Yo'q, bunisi ekan. Vaqtni bekor o'tkazyapmiz-da. Ha, gapingga qo'shilaman. Ishonchim komil. Mana shu kitob. Ha, to'g'ri. Aynan shunisi. Men nimalarni yaxshi ko'raman? Barakalla, Landau, ro'yxatni topding. Yana omadim kelmadi. Ko'raylik-chi. Oddiy qo'shiqlar, she'rlar, chiroyli suratlar, xushbo'y gullar va g'orda o'suvchi qo'zi qorinli salat. Qiziq. Men gullar yig'aman. Men esa salat tayyorlayman. Biz yordam beramiz. Men esa boshqarib turaman. Ota Smurf doim qo'mondonsiz qo'shin kapitansiz kemaga o'xshaydi deydi. Shuning uchun hoy, shoshmanglar, qayoqqa? Qo'zi qorindan tashqari hamma masalliqlar bor. Hech bir g'ordan qo'zi qorin topmadik. Yana g'orlar bo'lishi kerak. Yo'q, yo'q. Ota Smurf, Smurflar qo'rqadigan yerlarga faqat ahmoqlargina boradi deydi. Biz esa ahmoq emasmiz. Shuning uchun biz voy, yordam beringlar. Yana g'orlar bo'lishi kerak. Yo'q, yo'q. Ota Smurf, Smurflar qo'rqadigan yerlarga faqat ahmoqlargina boradi deydi. Biz esa ahmoq emasmiz. Shuning demak, boshqa g'or yo'q degin. Bundan chiqdi, ota Smurf adashibdi-da. Qo'zi qorinlarning ko'pligini. Mana bunga qarang. Maftunkor xolos. Xushbo'y gullar. Ko'rdingizmi? Suvni ichgach yosharib ketdi. Yoshli! Ota Smurf uchun eng zo'r sovg'a bo'ladi. Ha, yoshli! Ajoyib sovg'a. Shu yetib qolsa kerak. Bu meni hovuzim. Siz esa chaqirilmagan mehmonsiz. Bu trol. Qo'yib yubor meni. Qo'yib yuboraymi? Marhamat. Juda qizg'anchiq ekansan. Ozgina suv olmoqchi edik xolos. Faqat yaxshi sovg'a evaziga ozgina suvdan berishim mumkin. Ha, shundik. Hozir senga sovg'a olib kelamiz. Hozir. Mana yaxshi sovg'a. Yo'q, bu ota Smurfniki. Endi bo'ldi meniki. Hoziroq qaytarchi. Suvingizni olavering. Suvni? Hop. Ko'p olmang. Tezroq qo'rqmas, tezroq. Hoy, shoshma, qo'rqmas. Senga nima kerak? Sizga sovg'a keltirdim. Ajoyib. Yo'q.
buning uchun javob berasizlar. Kekiroq, otas murni uyg'otib yubormang. Xo'p. Orqadagilarga ayting. Nimalar qilyapsan? Otas murni uyg'otmoqchimisan? Tezroq yig'ishtir. Kel, senga yordamlashib yuboray, qo'rqmas. Rahmat, otas murf. Otas murf? Yarim tunda nima qilib yuribsiz? Tinchlikmi? O'zimiz ko'taramiz, otas murf. Yo'q, qo'yavering. Og'ir emas ekan. Ha, mana shunday. Aytgancha, qoplarda o'zi nima bor? Bilsak bo'ladimi? Bu surpriz, otas murf. Ha, shunchaki mayda-chuydalar, otas murf. Juda chanqab ketdim. Mana suv, otas murf. Bu yaxshi suv emas, otas murf. Boshqasini olib kelamiz, xo'pmi? Yo'q, yo'q. Shunisi ham bo'laveradi. Mayli, borib yotay. Qariyalar ko'proq uxlash kerak. Endi yosharib ketasiz. Oy, suvdan foyda bo'lmadi. Troll bizni aldabdi. Otas murfning kitobi unda qoldi. Otas murf bilib qolsa, jahli chiqadi. Agar unga hamma sovg'alarimizni hozir bersak, jahli chiqmaydi. Bundan foyda bo'larmikan? Hamma tayyormi? Ha. U chiqyapti. 1 2 3 Otas murf surpriz. Otas murf? Salam smurflar. Otas murf? Ha, smurf bol o'ynaymiz. Qaraganla, smurf menga oshir. Suvda sir qilibdi. Juda ko'p ichib yuboribdi. Nimalar qilib qo'yding? Otas murfning dono fikrlarisiz qiynalib qolamiz endi. Zo'r o'yin ekan. Endi karnayda o'ynaymiz. Hozirroq. Qanday dahshat. O'yindan beri kelmayapti. Ota smurf bilan gaplashib qo'ysam, hammasi yaxshi. Voy. Smurflar, nega xomushsiz? Katta muammoga duch keldik, ota smurf. Hammasiga sen va suv sababchi. Yo'q, sen boshlaysan. Dahshat. Yosh bolaga aylanib qoldi. Donishmand otasiz endi nima qilamiz? Men kabi sakra o'yinini o'ynaymiz. Bir oyog'ingga turib sakraysan. Bu sababchi. Yo'q, sen boshlaysan. Dahshat. Mana bunday. Qani? Yosh bolaga aylanib qoldi. Donishmand otasiz endi nima qilamiz? Biror chorasini topmaguncha u bilan o'ynashga majburmiz. Endi qo'llar keldi. Va loyga sakraymiz. Maguncha u bilan o'ynashga majburmiz. Endi qo'llar keldi. Bu dahshatku, Smurfetta. Uni o'z qiyofasiga qaytara olganimizda edi. Laboratoriyadan formulani topishim mumkin. Boshqa ilojimiz ham yo'q. Topaman demaganmidim? Balog'at yoshiga qaytish formulasi 29-chi jildga qaralsin. Hoy, bu yerda yo'q-ku. Voy, bu kitobni troll olib qo'ygandi-ku. Uni tezda qaytarishimiz kerak. 29-chi jildga qaralsin. Hoy, bu yerda yo'q-ku. Men ham sizlar bilan birga boray. Maylimi, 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 maylimi. Kechirasan, ota smurf. Hali yoshlik qilasan. Juda to'g'ri. Kichkintoy ota smurfga kimdir qarab turish kerak. Bu ishda esa menga yetadigani yo'q. Hayronman, bilog'on. Shu yerda qolganing yaxshimi yoki biz bilan ketganing? Shu yerda qolganim yaxshiroq. Demak, men shu yerda qolamanmi?
Ha, lekin Landaur ota Smurfga qanday qarayotganini kuzatib turadi. Kichkintoy ota Smurfga qarash dahshatli troll bilan uchrashdan ko'ra xavfsizroq. Katta bo'lsam, Smurflar sehr jodusini o'rganaman. Ha. Bu adolatdan emas. Laboratoriyani kim qulfladi? Biroz aylanib kelsangiz yaxshi bo'lardi. Kichkina smurflar ko'proq. Mayli, unda berkinmachoq o'ynaymiz. Sen topasan. Ko'zingni yopib mingacha sana. Sanashni bilasanmi? Bilaman, ammo mingacha? Nima? Bilmaysanmi? Smurflar ko'proq. Mayli, unda berkinmachoq o'ynaymiz. Sen topasan. Bilaman dedim-ku. Sen ko'zingni yopib mingacha sana. Sanashni bilasanmi? Dedim. Yo'q. Bilaman. Yo'q. Bilishimni isbotlayman, ota Smurf. 1 2 3 4 5 6 7 Smurflarga 7 bo'laman. 58 59 Bilag'on. 3 4 5 6 7 Toy ota smurflariga tomonga. Smurflarga 7 bo'laman. 58 61 Bilag'on, ota smurf yo'qolib qolsa-chi? U yo'qoladi. Men esa uni topaman. Biz bekimacha o'ynayapmiz. Seni deb sana tomonga aytma. Halol o'ynash kerak. 60 60'dan adashdim. Endi boshdan sana 61 Bilag'on, ota smurf yo'qolib qolsa-chi? U yo'qoladi. Kechirasan. Boshidan 1 2 3 4 5 6 7 Ana u. U uxlayapti. Yaxshi imkoniyat. Nima, qo'rqinchli? Tushunmadim. Bu yerda ham yo'q. Qayerda ekan? Nimanidir yo'qotdingizmi? Bu kitob endi meniki. Tez orada sizlar ham meniki bo'lasizlar. Yo'q, hech qachon. Qoch keta olmaysiz. Chindan ham shunday shekilli. Iltimos, janob troll, bizni qo'yib yuboring. Yo'q, hech qachon. Qoch keta olmaysiz. Chindan ham shunday. Kim chiqmaydi? Hech nima olib kelmadik-da. Men olib keldim. Yo'q, trolni ikkinchi marta aldolmaysan. Sen aldamayapman. Mana qara. Bu smurflar syurprizi-ku. Agar xohlamasang, mayli. O'zimga qoladi. Sovg'ani menga ber. Syurprizlar jon, o'dilim. Qochdi. Stop kimda? Stop. Yo'q. Menga qaramang. Trollni yana aldash uchun jodu kerak. Tushunarlimi? Sehr jodugiga faqat ota Smurf qodir. To'g'rirog'i qodir edi. Boshqa sehr. Stop. Yo'q. Menga qaramang. Kadlarni bilmaysizmi? Bittasini. Trollni yana aldash uchun jodu kerak. Tushunarlimi? Sehr jodugiga emas. Baliq ovi o'ta zavqli. Qarmog'imga ilinsa xon baliq. Mazali sho'rva qilarman undan va nihoyat yeb tugatarman. Salom mushukcha. Smurflar shu yerdan o'tishmadimi? Balki smurf sho'rva qilarman. Smurflar deysanmi? Ha, smurflar. Sen troll emasmisan? Troy? Yo'q, yo'q, yo'q. Men oliy janob afsungarman. Rostami? Trollman. Smurflar deysanmi? Ha, smurflar. Sen bular bunaqa tasqara bo'lmasa kerak. Troll emasmisan?
Troy? Yok yok yok. Men o. Yes, Ben. Tushuna ona. Quvlash bacha qo'ynamoqchimisan? Tutolmaysan, kel, kel, tutolmaysan, kel, kel. Qochirib yuborma. Quvlash bacha qo'ynamoqchimisan? Tutolmaysan, kel, kel, tutolmaysan, kel, kel. Yaxshi afsungar emas ekansan. To'xta, yaramas Smurf. Qo'lga tushdingmi? Hozir. Hozir qo'limga tushasan. Qochib ketolmaysan. Smurflarni ko'rishga ko'zim yo'q. Gargamel! Yana Smurflarmi? Ketlaring! Mayda hasharotlar ortidan quvishga qarilik qilaman. Yo'qol. Ammo Gargamel, senga kerak bo'lgan bir narsani topding. Xo'sh, nima ekan? Yoshartiradigan suv manbayini topdik. Yoshartiradigan? Yoshlik hovuzini topdingizmi? Ha? Ha. Agar u yerda yashaydigan trolldan kitobimizni olib berishga va'da bersang, unga olib boradigan yo'lni ko'rsatamiz. Suv manbayini topdik. Yoshartiradigan? Yoshlik hovuzi. Agar suv yoshartirmasa-chi, uni topdingizmi? Ha? Ha. Agar u yerda yashaydigan trolldan kitobimizni isbotlang. Isbot? Haligi. Salom, Smurflar. Axiri topdim, ha? Voy, bu ortimdan quvgan jahil afsungar-ku. Ushlang uni. Tinchlaring, otasi Smurf. U bizga Haligi. Salom, Smurflar. Axiri topdim, ha? Kerak. Ota Smurf? Bu ota Smurfmi? Demak, bu rost ekanda. Nega baqirib qolding? Qo'y, yeb yubor meni. Mart bo'lsang, tengingni top. Mayli, o'sha kitobingizni olib beraman. Faqat meni yoshlik hovuziga tezroq qo'ying. Nega baqirib qolding? Qo'y, yeb yubor meni. Ah, elting. Hovuz ichkarida. Trol ham. Sehr jodoyimga bardosh bera olmaydi. Meni shu yerda kuting, kitobingizni olib chiqaman. Kitobni qayerdaligini so'ramadingmi? Unga ishonib bo'lmaydi. Hech qachon ishonmayman unga. To'g'ri aytasiz, Otasmur, ammo boshqa ilojimiz yo'qdi. Yuringlar. Yovuz trollning isi ham kelmayapti-yu. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Yuringlar. Suv faqat sovg'a evaziga. Yovuz trollning isi ham kelmayapti-yu. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Ha, sovg'ami? Albatta, albatta. Ajoyib sovg'am bor edi. Qani, qani. Mana, mana u. Yovuz trol endi beozorgina qurbaqaga aylanib qoladi. Yo'q, o'xshamadi. Seni nozik kapalakka aylantiraman hozir. Shunaqayam ahmoq sehrgar bo'ladimi? Shuning uchun ham undan yordam so'ragandik. Yuringlar, kitobni topamiz. Endi o'singdan ko'r. Bo'ladimi? Shuning uchun ham undan yordam so'ragandik. Yuringlar, kitobni topamiz. Bo'yim yetmayapti. Balki ota Smurf yelkanga chiqar. Ota Smurf, Smurfiyatdan yelkasiga chiqib. Bo'yim yetmayapti. Balki ota Smurf yelkanga. Kitobni olaman.
ushlab oldim. Ehtiyot bo'linglar. Kitobni olaman. Qo'rqma, yotasmur. Men ushlab oldim. Ehtiyot bo'ling. Bo'lyapti. Tezroq, qoch, qoch. Tezroq, tezroq, bezbet. Ota Smurf, sizni ozgina yoshartirmoqchi edik, xolos. Bu syurpriz edi. Xatoyimiz tufayli dono yetakchimizdan ayrilib qoldik. Demak, katta bo'lsam smurflarga rahbarlik qilmoqchi edik, xolos. Bu syurpriz qilarkanman-da, shundaymi? Zeda. Xatoyimiz tufayli dono yetakchimizdan siz. Buni to'g'irlash oson. Ancha qolib ketdi-ya. Yana bir baloni boshlamasmikin? Voy, son. Ota Smurf, yaxshimisiz? Ota Smurf! Salom, aziz Smurflarim. Ota Smurf! Keksa dono otaxonimiz yana biz bilan birga. Zor, Ota Smurf! Qoyil! Unchalik ham qari emasman. 998, 999, 1000 bo'ldi. Izlashni boshlayman. Bilaqon, Ota Smurf seni ortingda. Yo'q, yo'q, yo'q. Qayerga yashiringanini aytmagin dedim-ku. Ota Smurf, hozir sizni topaman. Bilaqonni hech kim aldaya olmaydi. Yo'q, qayerga yashiringanini aytmagin dedim-ku. Ota Smurf. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.